Assalamu alaikum. Assalamu alaikum qo'shnijonlar. Yaxshimisizlar? Hurmatli tomoshabinlar, sizlar ham hormay, tolmay, charchamasdan, uy ishlari bilan charchamasdan yaxshi yuribsizlarmi? Bir-birlaringizdan xabar olib turibsizlarmi? Bir-biringizga kirdi chiqdi qilyapsizlarmi? Bunda chiroyli taom pishirganda qo'shnijonu, mana buni sizga ilindim. Voy, mana bu salatni sizga ilindim deb xabar olib turibsizlarmi? Qanday yaxshi. Iloyim, hamma qo'shnijonlarimiz ham mana shunday bir-birlaridan xabar olib, shiringina taomni pishirib, oldarga chiqib olib, bu yoqdan, bu yoqdan gaplashib o'tiradigan qo'shnilarimiz ko'payishini so'raymiz. Albatta, bugungi ko'rsatuvimizni ham yaxshi kayfiyatda sizlar bilan birgalikda boshlaymiz. Hurmatli tomoshabinlar, hurmatli qo'shnijonlar, A bugun kim ishtirok etar ekan deb kutib o'tirgan bo'lsanglar, men ularni sizlar bilan tanishtirib o'taman. Toshkent tumani Ko'kterak mahallasi istiqomat qilib, mehr, oqibat qilib yuradigan ajoyib yosh qo'shnijonlarimiz Nargizaxon bilan Gulnozaxon bo'lishadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshi. Siz Gulnoz yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshi? Rahmat. Yaxshi. Mana yaxshi kelibdim, sizlar bilan bir ko'rishib gaplashay deb. Mening ismim Gulnoz. Yoshim 30da, 3 nafar farzandim bor. 19 yoshimda turmushga chiqqanman. Xo'jayinim bilan yon qo'shni bo'lganmiz, bitta maktabda o'qiganmiz. Maktabda ham parallel sinfdosh bo'lganmiz. Men Shohistaxonni 25 yildan beri taniyman. Ular bilan qadrdon bo'lib ketganman. Qizi ko'z ostimda o'sgan, o'zim katta qilgan qiz, yoshlikdan bir qizim bilan dugona bo'lib kirdi, chiqdi qilib yuradigan qiz edi. Mahallamizdagi qo'shnilarimiz rosa yaxshi, hammamiz bir-birimiz bilan ahlimiz. Bir xil mahallalarda g'ibatchi xotinlar bo'ladi-yu, bizda unaqa xotinlar yo'q, hammasi samimiy, ochiq ko'ngil xotinlar. Maslahatlashib bemalol ish qila olasiz ular bilan-da. Boshda Fotihamiz bo'lib unashtirilganimiz edi, eshitib hammalarga hayron bo'lishdi. Voy, mana shunaqa yon qo'shniga tushibsanmi? Bo'larkan deb hammalarga qiziqishdi. Hammalarga voy, rosa yaxshi oilaga tushayotgan ekansan, yaxshi oilaga kelin bo'layotgan ekansan, baxtli bo'lgin deb hammalarga tabriklashdi. Men ismim Nargiza Kalasova, 26 yoshman. Oilaliman, kasbim hamshiralik, hozir uy bekasiman. Yaqinda ona bo'laman, Xudo xolisi. Qaynonam ko'p ish qildirmaydilar. Doim og'ir ishlarni baravar qilishadilar. O'zimga bitta o'zimga tashab qo'ymaydilar. Yaxshi insonlar. Mahallamiz tinch, qo'shnilar bilan ahlimiz. Ayniqsa yon qo'shnim Halima opa bilan inoqmiz. Biz hattoki quda bo'lganmiz. Kelinim tansu ovqat qilsa, birinchi Halima opamga olib chiqamiz. Qo'shnilar juda ham yaxshi odamlar. Mahallada hamma bir-biriga yordam beradi. Nazokat opajon borlar, juda yaxshi. Yig'inlar qilsa chiqib qarash varalar. Ular ham yig'in qilsa chiqib yordam beraman. Bir-birimizga ahlimiz. Hurmatli tomoshabinlar, hurmatli qo'shnijonlar, ko'rsatuvimizning eng asosiy qismlariga yetib keldik. Ya'ni qo'shnijonimiz mana shu qo'shnijonlar uchun mana shunaqa chiroyli idishlarni ichidan bitta sovg'ani tanlab olishlari kerak. Qani ko'ramiz, qaysi sovg'ani tanlaydilar. Marhamat, bitta idishni tanlab oling. Yo'q, ochmaysiz faqat. Shu. Shu? Bitta oddiy qoshiq bo'lishi mumkin. Balki bitta muzlatkich bordir. Yo'q, shuni tanladim. Baribir shunda to'xtalasiz. Balki buni tanlarsiz. Balki buni tanlarsiz. Balki buni. Toba qildim. Mana shuni tanladilar, qo'ydilar. Mana buni olasiz-da, qo'shnijoningizga eltasi Gulnozaxonga. Chaqboqaling, boraqaling, boring. Ha, yaxshi boring. Ko'rsatuv tomonidan siz uchun tanlangan sovg'a. Rahmat. Siz uchun ichidan nima chiqishini bilmayman. O'zingiz ochib bilib olasiz. Ha, rahmat. Yaxshi kunlaringizni ishlatingiz. Ha, rahmat. Mani ham sovg'am bor edi sizga. Bir pastdan keyin olib chiqaman. Ha, rahmat. Chiqing. Gulnozaxon? Labe. Eng ko'p kimga sovg'a bergansiz hayotingizda? Eng ko'p onamla bilan, qaynonamlarga, oyijonlarga. Qaynona oyijon bilan o'zi ojizligi eng ko'p sovg'ani ularga sovg'a qilgansiz.
Demek bugün bana şunday sizge taklifle bilen müracaat kılamız. Şu bana şu ilişkilerden bittersin. Tallaşız gerek. Kapağını açmıyorsunuz. Merhaba. Tallaş sizden. Karap duruş yesem yeniden. Ben şu soğan. Ne mi giyiniz? Şunge gitti kolyüz. Bilmedim. Ne getir şunge? Şun tallakim geldi de. Muzlatkiç vardı öyle yapsız mı? Maliyim de. Ne mi bu seyem? Ne mi bu seyem? Nasıl tıkanı de? Fikrinizi özgürtirmiş mi? Belki bana bu yerde nimadir vardır. Yok, mali şunu talya kalamam. Uşan, onda ala kalın kolizge. Demek şu soğanı, hoşun canizge iltasız, ahırda sınav karasıyla bir broyleni. Merhaba. Merhaba. Hürmetli tamaşibirler, ben Gülnazahan bitti dişimizni tanladı ve albatta ahırda konvertlarni ochganda ko'ramiz qani kimga qanaqa sovg'a chiqadi. Xonam sizga ko'rsatuv tomonidan sovg'a tanlab qo'ygan edim. Shuni olib chiqdim. Nima chiqsa ham mayli, yaxshi kunlaringizga ishlating. Rahmat, kattakon. Rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Chiqing, yaxshi o'tiringlar. Bugun sizlar bilan ratatuy degan issiq yegulikni tayyorlaymiz. Bu taomni tayyorlab, qo'shnim hamda kelinimga olib chiqaman. Bizaga kerak bo'ladi 2ta kabachki, 2ta baqlajon, 4ta bulg'or qalampiri, 2ta qizil sabzi, 2ta chesnok, 5 dona pomidor, 4 dona piyoz, ziravorli, tuz, yog', suv. Men qo'shimchasiga tovuq oldim. Bu taomni yoniga O'za ratatuy taomiga tovuq qo'shilmaydi. Men qo'shimcha sifatida tovuq qo'shmoqchiman. Birinchi ishimiz ana bulg'or qalampirni falgiga o'rashdan boshlaymiz. Otmuş gradusga 15 daqiqaga duxovkaga qo'yib qo'yamiz. Ba'zi bir sabablarga ko'ra gazimiz 3 kunga o'chirilganligi sababli elektr plitada qaylamizni tayyorlab olamiz. Buning uchun skvorodkamizga yog'ni qo'yib qizdirishga qo'yamiz. Yog'imizni qizib turguncha qaylamizga kerak masalliqlarni ketma-ketlikda to'g'rab, qo'rishni boshlaymiz. Bulg'or qalampirimizni duxovkadan oldik, buni zardan ochib to'rga bo'lib olib sovolamiz. Mana endi qovurilgan massamizni cho'perga solib, pyure holiga keltirib olamiz. Gulnozaxon, xormang. Sharchim yo'qmi? Rahmat. Qalaysiz? Tayyorgarliklar zo'r, hurmatli tomoshabinlar. Gulnozaxon bir kutilmagan menimcha qo'shnijon uchun taom tayyorlayapti. Nechi yildan beri qo'shnichilik qilasizlar? 10 yildan beri. 10 yildan beri. Qo'shnichilik deganda nimani tushunasiz? Umuman olganda mana qo'shnichilikni fazilatlari yoki qo'shnichilik deganda nimani tasavvur qilasiz? Nimani tushunasiz?
Şu qo'shnichilik deganda, şu har doim qo'ldan kelgan yordamini bir-biriga ayamasdan berish. Misol uchun yaxshi ovqatli, shirin taomlar qilsangiz, bir-birlarga ilinib, shuni anaqasida ham katta defaq ma'nosi bor unda. Sizlar hozirgi kelinlar ham shunaqa narsalarni qilishadimi? Bir-birlariga qo'shnilar bilan borlashadi qilamiz. Sizlar qilasizlar. Qilamiz. To'g'ri, mahallangiz zo'r ekan, ko'rsangiz, ilon. Demak, qo'shni, yon qo'shnim, jon qo'shnim ko'rsatgan asosiy vazifalardan ham biri ham mana shu qo'shnilar bordi keldini kuchaytirsin bir-biriga. Bir kosa ovqat nima degan narsa, mana bir shirin taom pishirganda chiqib olib, yana u yoq bu yoqdan olib. Ha? Yo'q, bunaqa narsa. Yo'q, yo'q. Ha, chaqchaqlashi. Chaqchaqlashi. Ana, mana, chiroyli kuyliklardan, ha. Sovg'alar kelgan, sovg'alardan maqtab boshlaqa. Hayitlarda bayramimiz bir-birimizga sovg'alar berib turamiz. Sovg'alaymiz, to'xtang, to'xtang. Sovg'alar haqida keyin gaplashamiz. Demak, hozirgi taomingizni va salat pishirishingizda sizga charchamasdan, xormasdan, tolmasdan mana shu ovqatlarni chiroyli pishirib, qo'shni joningizga, ya'ni yon qo'shningizga ilinishingizni sizdan so'rab qolamiz va albatta omad tilayman. Charchamang. Demak, ko'rsatuv davom etadi. Ko'rib boringlar. Qani qo'shnijonimiz qanaqa ovqat pishirayotgan? Mana blenderimizga soldik, hamma masalliqimizni. Endi buni pyure holiga keltirib olamiz. Tayyor massamizni listga tekislab oldik. Endi ketma-ketlikda hozir baqlajon, kabachki pomidorlarni taxlab, gaz listiga qo'yamiz. Orada tovug'imizni marinovka qilib qo'yamiz. Mana marinovkamizni tayyorlab oldik. Endi buni 10 daqiqaga tindirib qo'yamiz. Kabachkimizni parre-parre qilib to'rib olamiz. Baqlajonimizni ustiga pomidor, kabachki qilib shu ketma-ketlikda taxlab chiqamiz. Mana buni yoniga endi tovug'imizni terib chiqamiz. Qirg'ichdan chiqarib olamiz chesnog'imizni. Mana ustidan yog' quyib oldim. Mana buni ustini endi falga qog'oz bilan yopamiz. Mana falga bilan ustini yaxshilab berkitib oldik. Endi 160 gradusga 1 soatga gaz duxovkasiga qo'yib pishirib olamiz. Men bugun Gunizepam qo'shnimizga Alfredo taomi bilan qo'shimcha salat Baqlajonli KFC salatini tayyorlab bermoqchiman. Ovqatimizga ketadigan masalliqlar: qo'ziqorin, piyoz, makaron, sariyo, sir, chesno ishlataman. Hozir men ovqatimni masalliqlarni ketma-ket qilib to'rashni boshlayman. Gunizepa, bu taomimizga endi o'zingiz baho berasiz, qanaqa chiqishini? Masalliqlarimizni to'ra bo'ldim. Endi ketma-ketlikda qo'rib olaman.
Hozir esa qaymoq solib, dikta qovurib, dimlab qo'yamiz. Ovqatim pishib tayyor bo'lguncha pishlog'imni qirg'ichdan chiqazib turaman. Endi esa makaronimni suvda pishirib olaman. Mana ovqatlarimni pishirib tayyor qilib oldim. Endi esa chiroyli qilib bezatib olaman. Brinzadan tayyorlanadigan salatni tayyorlab ko'rsam, bizga kerak bo'ladi: brinza, zaytun, ukrop, kashnich, bodring, tuz, pomidor, salat bargi va yog' kerak bo'ladi. Ishimizni bodringni to'g'rashdan boshlaymiz. Brinzani ham to'rburchak shaklida to'rib olamiz. Pomidorimizni o'rtasini olib tashlaymiz va o'rtasini olmasak, salat aralashtirganda suv chiqib ketib qoladi. Endi zaytunni parri-parri dumaloq qilib to'rib olamiz. Bizlar uyimizdagilar zaytunni yaxshi ko'rib iste'mol qilganligi uchun men zaytunni ko'proq to'g'rayman. Ko'katimizni kattaroq-kattaroq qilib to'rab solamiz salatimiz chiroyli chiqishi uchun. Mana salat bargimizni ham maydalab oldik. Endi buni kattaroq idishga solib, yog' bilan tuz solib aralashtirib olamiz. Tavamizda tayyor bo'ldi. Endi bularni likopchalarga qo'yib olamiz. Taomlarimiz tayyor. Endi qo'shnim Nargizaxon uylariga yo'l olaman. Voy qo'shni, keling. Keling Nargiza, yaxshi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Tuzumsiz, charchamni yaxshi o'tiribsizlarmi? Kecha gaplashganimizda ratatuy taomini tayyorladim. Voy, deganimga qanaqadir yegis kelganga o'xshadi-da. O'shaning uchun sizga bugun tayyorlab. Voy, qattan bildingiz, yegim kelgan narsani. Bilasiz, mayli endi. Voy, rahmat kattakon. Mayli, sog' bo'ling. Xo'p, kiring, kiring. Mana baqlajonli kepsi salatimizni tayyorlashni boshlaymiz. Bunga ketadigan masalliqlar: pomidor, bodring, chestnut, tuxum, baqlajon, ko'kat, un, yog'. Baqlajonni po'stini artib, tuzli suvga bo'ktirib qo'yaman.
Salatim ham, ovqatim ham yengil bo'yapti. Xudo xolasa yaxshi chiqadi degan umiddaman. Endi esa pomidor bilan bodringni to'g'rayman. Mana bodringimiz endi to'g'ri bo'ldik. Endi esa farming, farming. Salomat bo'ling. Qalaysiz? Charchamayapsizmi? Rahmat, o'zingizchi. Men ku charchamadim, lekin siz bir narsalar bilan bandsiz. Qo'shni jon uchun ovqat qani? Ovqatim tayyor qilib bo'ldim. Ha, ovqat qilib bo'ldingizmi? Ha, qilib bo'ldim. Ana, hurmatli tomoshabinlar, shunaqa chaqqan kelinlarimiz ham bor. Ovqatlarim tayyor qilib bo'pti. Men salatga to'g'ri kelib qolman. Qo'shni jon juda ham yaxshi ko'rasiz. Voy, juda ham. Axilmas. Qo'shni joningiz eng yaxshi ko'rgan ovqati nima? Eng yaxshi ko'rgan ovqatlari xonim. Xonim yaxshi ko'radi. Yo, birinchi pishirgan ovqatingiz esla olasizmi? Birinchi ovqatim sho'rva qilganman. Oddiy sho'rva qilgansiz. O'xshaganmi o'shamaga? O'xshagan, o'choqda qilganman. Ha, o'choqda. O'choqda qilganman. O't olovlarni yoqib, yog'larni solib, oyjonim qarashib o'rganlar o'tdan yoqishga. Qaynan oyjonmi yoki u? Qaynanam. Qaynanangiz bilanmi? Qarib siz issiqda turmang deb qarashib o'rganlar, men bu yoqdan zakat olib ketayapman, o'zim qo'rib olganman. Voy, akelim bo'lganingizda qanaqa bir pishirmaganmisiz ovqat? Pishirganman. Birinchi o'choqda pishirgan ovqat. Birinchi ovqatim xasb xonim bo'lgan. Xamir xasb. Shuni deyapman-da. Xamir xasb bo'lgan. Xasb. Xamir ovqat qilib berganman edi jonimga. Qoyilman. Mana yosh kelin bo'lib turib, xamir ovqatlarni ham qilishni bilganlar. Mayli, charchamang. Sizga omad tilayman. Davom eting, ming rahmat. Mana alfirudo ovqatim ham tayyor bo'ldi. Kepsi baqlajonli salatim ham tayyor bo'ldi. Endi esa buni gundazapajonga olib chiqaman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzamisiz? Charchamasam yaxshi o'tiribsizlarmi? Sizga olib chiqdim. Tansiq ovqat qiluvdim. Mazasini ko'rarsiz. Rahmat. Kiringiz. Xo'p, mana chiqinglar. Xo'p, xo'p, yaxshi o'tiringlar. Hurmatli tomoshabinlar, hurmatli qo'shnijonlar, ko'rsatuvimizning eng qiziqarli joyiga yetib keldik. Demak, hozir qo'shnijonlarimiz bir-birlariga tanlagan idishlarni ochishadi. U yerda ikkita konvert bor. Demak, birida sovg'a bor, ikkinchisida esa sovg'a yo'q. Demak, birinchi kotalardan boshlaymiz. Men sekin qopqonni ochaman. Demak, mana ikkita konvert turibdi. Bittasini tanlashingiz kerak. Ishtirokingiz uchun rahmat. Ikkinchisini ochib ko'rsataman sizga. Mana birinchisiga ko'ra nima ekan? Tostlar. Tostlar bor ekan, hurmatli tomoshabinlar, mana ikkinchi konvertimizning ichida. Endi biz yosh kelinchagimizga, Nargizaxonga yuzlanamiz.
Merhamet tanlayın endi. Nima ekan? O'qing, oldingizga qarab o'qib bering, ovoz chiqarib o'qing. Elektr poch choynak. Xursandmisiz? Ha. Endi ikkinchi konvertni ochamiz. Nima yozilgan ekan? Ishtirokingiz uchun rahmat. Ishtirokingiz uchun rahmat. Hurmatli azizlar, mana biz ishtirokchilarimizni xafa qilib qo'ymaymiz. Demek bu chiroyli haligi pishirganingizda bizni chaqirasiz degan umidda mana shuni sizga sovg'a qilamiz, marhamat. Demak, yangi ko'rsatuvda ko'rishguncha xayr, omon bo'ling aziz qo'shnijonlar.